Assalomu alaykum va rahmatulloh azizlar. Aziz hamyurtlar, omonmisiz, salomatmisiz? Biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Bo'kadamiz, subhanalloh. Bir oylik tanaffusdan so'ng mana yana to'g'ridan to'g'ri efirga chiqdik. Bo'layotgan ishlardan voqif etish uchun, mana shu yerdagi shukuhdan, mana shu yerdagi haroratdan sizlarni bahramand etish uchun biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz azizlar. 25 plus jannatdagi qasrlar yurtga muhabbatimiz bu azizlar. Xabaringiz bor, Bokada mana 5 oydan beri 30 ta uy qurilyapti. Mehr muhabbat bilan o'sha o'zimizni qaro ko'zlarimizga mehrga muhtoj yetim farzandlarimizga uylar quryapmiz. Va bugun hozir mana shu bo'layotgan voqealardan sizlarni voqif etamiz, ko'rsatamiz. Undan oldin bu joyga bitta ko'raylik. Ajr Collection ham shu yerda do'konning kichkina qismi bu yerda. Assalomu alaykum. Izzatilla, nima yangiliklar Ajr Collectionda? Bir ko'rsatib qo'ying. Bizni hozir mana minglab insonlar tomosha qilishyapti. Maşallah. Jannatdagi qasrlarning yangi liboslari chiqdi, yangi dizaynda. Kelinglar, Ajr Collection do'konidan xarid qilishingiz mumkin. Maşallah, maşallah. Kelinglar azizlar. Xabaringiz bor, Ajr Collection bu O'rta Osiyodagi birinchi xayriya tijorati. Bu yerdan tushgan daromadning hammasi yetim farzandlarimizga, xayriyaga, saxovatga sarf qilinadi. Subhanalloh. Qani yuringlar. Uylarimiz deyarli bitib qolgan azizlar, hozir bog'chada ish ketyapti hamda do'konlarimizda. Xabaringiz bor, biz mana shu yerdagi yashaydigan aholi uchun bir o'sha atrofdagi infratuzilmani ham qilish niyatidamiz. Ya'niki novoyxona, dorixona, o'quv markazi, savdo do'koni, bolalar bog'chasi, futbol maydonchasi, mana shu joyda hozir ish jadal suratda davom etmoqda. Mashalloh, Doston qo'liga perforator olibdi. Unda ko'rsatinglar yaqindan. Mashalloh. Subhanalloh. Bunday yaxshi ko'rsa, Dostonni ko'rsin, bunaqa ish qilganda hech ko'rishmay. Doston, o'zingmisan? Subhanalloh. Mikrofonni beringlar. Assalomu alaykum. Assalom. Ye, bu ish hayotda qilmagan, endi o'rta. Qilmaganman, mashinaga qiziqdim-da, yo'q, tarillash zo'r ekan-da, mana. Lekin og'ir ish ekan bu ham, o'zi bo'lmasa ekan. Bu Maminga qiziqqan bilan o'zi bo'lmasa ekan beton buzishi. Alloh razı bo'lsin. Hormanglar endi. Salomat bo'ling. Bugun kayfiyatlar zo'r. Juda ko'p insonlar keldi. Shular qatorida mana bizning birodarlarimiz, qadrdorlarimiz, do'stlarimiz mana hammay bosh-qosh bo'lib mehnat qildi. Hozir o'zi mana 4000 ta odam seni kuzatyapti. Undan tashqari inshaalloh bu hali Instagramga joylangandan keyin ko'plab 100 minglab, 200 minglab insonlar ko'rishadi. Nima deyishimiz mumkin? Qanaqa murojaatlarimiz bor? Avvalambor assalomu alaykum. Bizni tomosha qilib turganlar. Biz yana shu yakshanba kuni erta tongdan mana Bo'ka shahridamiz. Hammamiz mana birgalikda shu yerda yetimlar uchun uylar quryapmiz. Hamma kelganlardan Alloh rozi bo'lsin. Amin. Biz sizlarga bir narsani aytib o'tishimiz mumkin. Bu yerda ishlayotgan ustalarimizga usta haqqimizga azginagina qiynalib qolganmiz. Ana shu ustalarning pulini to'lashimiz kerak. Buni hammamiz birgalikda qilsak, undan ham zo'r bo'ladi. Bu ishlarni, bu savob ishni sizlarga ham ilindim. Undan tashqari gaz olib kelyapmiz. Bu uylarga botlarni isitish kerak, xudo xolisa bolajonlarimiz kelganda issiqqina uylarda o'tirishligi uchun. Xo'p, gaz trubalar olishimiz kerak ekan. Gaz trubalari kerak bo'lyapti. Xo'p, lyustralar, gilamlar kerak. Endi uylarning ichi mana aboylar bilan sekin-sekin bitib boryapti. Endi uni xudo xolisa to'ldirishimiz kerak. Xudo xolisa mebellar kerak bo'ladi bizaga. Hozircha shu. Xudo xolisa mana shu ulgurib qoling. Ishlarni sizlarga ham ilinamiz, ulgurib qoling. Alloh razı bo'lsin. Perforator ham bitta ishlatib qo'y. Bunaqa holatni boshqasini ko'rmaymiz menimcha. Qarab turing. Jaqatim ishlayapman. Qani bismillah. Subhanalloh. Ana. Ana. Yuringlar, davom etamiz. Mana bu birinchi ko'zamiz azizlar, bo'lgan. Mana bu yigitlarni bitta ko'rsatib qo'yaman, bitta ko'rim qo'yinglar. Bular hozir to'g'ri lombozdan kelishyapti. Bugun bizda lomboz azizlar. Subhanalloh. Alloh rozi bo'lsa hammanglardan. Baraka topinglar. Haligi Shokirdan biz so'ragandik-ku, bu qanaqa loy, bilasizmi deganimizda Shokirbek jannat loylari deb javob bergandilar-ku. Inshaalloh mana shunaqangi. Shu sovuqda ham mana kelib minglab insonlar shu yerda shu yurtga muhabbatlarini izhor qilyaptilar. Shu yurtdagi miskinlarga, bevalarga, yetimlarga befarq emasliklarini isbot qilyaptilar.
Her kanakangi bizni gaplarimiz amalda bo'lsa, bu haqiqatga aylanadi. Ko'rdingki, muhabbatimiz ham fidoilik ham amalda izlar. Kelinglar, bizni boshqa loyihalarimizda ham faol ishtirok eting. Mana hozir doston aytgandek, hozir ustalarning maoshiga ozgina qiynalyapmiz, chunki rasmiy fond bo'lganimizdan so'ng insonlarda biroz qiynalish bo'lyapti pul o'tkazishga, chunki kartalarimiz o'z ish faoliyatini to'xtatgan. Rasmiy ilovalarda bormiz. Telefondagi rasmiy ilovalardan hamma ham foydalana olmayapti. Shuning uchun sahiylarimiz bizni ko'rayotgan bo'lsalar, kelinglar. Lombozam deyarli tugab qoldi. Azgina bor ekan, mana ko'rsatamiz. Ormanglar. Maşallah, Allah razı olsun. Tepa yigitlarimizni qara. Allah razı olsun, baraka topinglar. Sizlarga tarbiya bergan ota-onalardan Allah razı olsun. Mana lombozni ko'rsatib qo'y. Bugün şu do'konlarimizni lombozni qilgandik azizlar. Shuning uchun bu yigitlarimiz hammalari loydalar. Bundan taxminan yarim soatcha oldim. Bu yerda jadal suratda ish qaynamoqda edi, qaynamoqda edi. Yur, oldidan ko'rsataylik do'konlarimizni. Mana shu yerda novoyxona bo'ladi, dorixona bo'ladi, savdo do'koni bo'ladi inshaalloh. Mana shu yerda bugun lomboz ishlari bo'lgan edi. Subhanalloh. İnşallah bu yere kelgan oilalar juda chiroyli sharoit kelishadi. Chunki nafaqat uy balki o'tda sharoit ham bo'lish kerak edi. Ertalabdan suvnonlar bo'lib tursa, xudo ko'rsatmasin kasal bo'lib qolsa, dorixona bo'lsa, u yerda bolalarni tarbiya ko'rish uchun o'quv markazi bo'lsa, shu dunyo fanlarini o'qib, ingliz tillarini bilib, bir kamol topib, shu farzandlarimiz bir solih, aqlli, xushli, shu elig yurtiga manfaatli bo'lib katta bo'lsa, shu bizning ajr mukofotimizda azizlar. Mana bu bog'chamiz, subhanalloh, ko'rmagandingiz. İki qavatli bog'chamiz, mana ikkinchi qavati ham ko'tarib bo'ldik. Mana tepadagi ishlarni ko'rsat. Birinchi oldidan ko'rsataylik, yuringlar oldidan. İki qavatli bog'chamiz mana ko'tarib bo'ldik. Bu yerda 100 dan oshiq bolajonlarimiz tarbiya topishadi. Bu yerda bir zamonaviy bog'cha qurmoqchimiz. Bokada inshaalloh bu ham bir yangilik bo'lsin. Mashalloh, mana go'zalligini qarang bu bog'chamizni. Olajonlarimiz bu yerda maza qilib uxlashadi, ilm olishadi, ovqatlanishadi va shu har bir qadamlarda yashash turmush tarzlarida bizga savob bor azizlar. Mashaalloh, mashaalloh. Yuring, oldiga o'tamiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Mashaalloh, jannatdagi qasrlarni ko'ryapsiz azizlar. Biz Bokadamiz. Biroz sovuq, lekin alhamdulillah yog'ingarchilik yo'q. 25 plus. O'zining juda ham chiroyli nihoyasiga yetyapti. Asta-asta. Hormanglar. Mana betonlarni ham tepaga olib ortib bo'lishdi. Bugun beton qo'ydik ikkinchi qavatga. İkinci qavatga bugün beton qo'ydik. Yuringlar. Hani yana beton kelyapti. Hozir beton quyish jarayoniga guvoh bo'lasizlar. Anchadan beri muxlislarimiz, yurak amrining yaxshi ko'rganlari ko'p savol bilan murojaat qilishdi. Nega prima efirga chiqmayapsizlar? Nega videolar chiqmayapti deb. O'ziga xos savollar bor edi. Mana endi ozgina tanaffusdan so'ng biz yana Bokadamiz, jannatdagi qasrlardamiz. Hammasi o'zining chiroyli, mantiqiy davomida davom etyapti azizlar. Duo qiling bizlarni. Va o'sha sahiylarimiz, bizni ko'rayotganlar azizlar, ehson qiling. Bu ishlar o'sha hammamizning birgalikdagi harakatimizning natijasi azizlar. Maşallah, hani betonumuz hem geldi. Bir nereye kadar geliyelim, geçe beton tayyarlı var şimdi. Bu joy, bundan 5 ay aldım. Kuruk dalaydı, izinizde mi? Şu birinci videomu bir izlep topayım. Instagram'da o şu lentede bir yukarı kotarsanız, pastan çıkart birinci videolarımız. Kuruk dalaydı. 5 aydan sonra, bana böyle neticen kuru yapsız. O şu birgelikteki hareketlerimiz neticesi bu hamması. Alloh rozi bo'lsa ham ehson qilganlardan. Bu yerda ochiq gap millionlab insonlarning hissalari bor. Alloh taolo mehribon, hech ham qarzdor bo'lib qolmas. Yurtimizni panohida asrasin Alloh. Tinchlik, xotirjamligimizga ko'z tegmasin. Inshaalloh yurt boshimiz sog'omon bo'lsinlar. Mana shu yurt boshimizni boshlab bergan ishlarning davomi bu. Biz ularning yonlarida qanotmiz. U kishini hamisha haqqlariga duodamiz. Va inshaalloh yurt boshimiz omon bo'lsalar, hali bunaqa ishlarimiz ko'p bo'ladi, ishlarimiz bardavom bo'ladi.
Birontamiz keyin yetim qolmasin yig'layotgan. Yanada rivojlansin yurtimiz. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men jannat eshigini birinchi bo'lib ochuvchiman. Faqat bir ayol mendan ildamroq ekanini ko'raman. Undan sen kimsan deb so'rayman. U men o'z yetimlarimga qarab o'tirgan ayolman dedi. Subhanalloh. Ko'ryapsizmi? Yur orqaga qaytamiz. Beton uch kelib qoldi. Ko'ryapsizmi? Bu hammamizga bir zamonaviy tilda aytganda motivatsiya bo'ladigan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan jannatga ildamroq bo'lib, birinchiroq bo'lib kirayotgan ayol mana shu yetim farzandlarga qarab o'tirgan bir halol pokiza ayol bo'ladi. Mana shunday ayollarga, beva ayollarga, mana shunday yetim farzandlarga bu yerda uy quryapmiz. Tushunyapsizmi? Endi bularga qaragan inson ham bundan hech ham kam bo'lmaydi. Hech ham kam bo'lmaydi. Subhanalloh. Sizga salomlar bo'lsin. Xush keldingiz. Abadiy qoluvchi bo'lgan holingizda unga kiringlar. İnşallah Rabbim ana şunu deyipler bilmem bizini karşı oladı. Zumar surası 73. ayet. Cennet ahlige ilk lağzada aydırılırken sözler bana şudur aizler. Allah'ım bizlerin bana şu sözlerini işte diyenler hatardan kılsın. İlahim hamelerimizin. Sizlerini yakış kuramız aizler. Dua kılın hakkımız ye. Biz hem insanımız, biz hem bendemiz, bizim hem canımız, ailemiz var. Bana şunu deyip lağzalarda bizlerin dualar asraydı. Evvelen bari Allah leken. Dualar taqdirlarini o'zgartiradi azizlar. Bizni yomon ko'z bilan bizga yomon ko'z bilan qarayotganlarga ham, fitna qilayotgan, tuhmat qilayotganlar agarki bo'lsa, hammalarga insof tilaymiz, hammalarni yaxshi ko'ramiz. Bizning niyatimiz faqatgina yaxshi. Biz shu yurtni fidoi farzandlarimiz, chiroyli so'z bilan aytganda, faqatgina biz o'zimizni fidoi deb maqtamaymiz. Yaxshi ko'rganimizdan mana shu yurtni taqdirga befarq bo'lmaganimizdan yakshanba xona ham soğuk bo'lsa ham kelamiz mana shu yerda Rabbimning roziligini istab xolis niyatda xizmat qilamiz. Subhanalloh. Hozir beton qurish jarayoniga siz guvoh bo'lasiz. Qani yuringlar, sekin boramiz. Mashalloh. Mashalloh. Qani yuringlar. Ketdi, quyish jarayonini ko'rsatamiz, yuringlar. Ala. Subhanalloh, subhanalloh. Bu betonimiz azizlar. Mana shunaqangi betonlar bilan biz mustahkamlar bolajonlarimiz uchun bir sharoitlar qilamiz. Uylar quramiz. Subhanalloh. Qanday go'zal jarayon, bir qarang azizlar, qanday go'zal jarayon. Insonning g'ayratiga g'ayrat qo'shadigan holatda. Bu yerdagi mana shu mehnat qilayotgan insonlarning birontalari pul uchun mehnat qilayotganlari yo'q, bir manfaat izlab kelganlari yo'q, faqatgina xolis, xolis. Mashalloh. Lapatkani beringlar. Ana, yuringlar Ziyodillar. Xullas azizlar, biz murojaat qilyapmiz. Bizga hozir o'sha ustalarimizni maoshini to'lash uchun moddiy mablag' kerak, yordam bering. Bizni ko'rayotganlar orasida bunday insonlar juda ko'p, imkoniyati borlar. Qolaversa shu uylarimizga mebellar qo'yishimiz kerak. Mana siz uyingizda chiroyli mebellaringiz bor, to'g'rimi? Mebelsiz uyni tasavvur qilib bo'lmaydi. O'zingizga ravo ko'rganini shu yetimlarga bering. Ikki dunyoda yutasiz. Gilam kerak, lustralar kerak. Keyin gazni uzoqroqdan olib keladigan bo'ldik. Ko'chalarimiz uzayib ketgani bois yana ozgina gastrubalar yetishmovchiligi bor. Gastrubalar kerak. Xullas mana shunaqangi gaplar. Bular ham tez fursatda bitib ketishiga men aniq ishonaman. Shuncha ish bo'ldi-ku, bu yog'i ham bo'ladi. Faqatgina shu imkoniyatni boshqa insonlarga berib qo'ymang. Biz saxovatda, yaxshilik qilishda, savobda talashishimiz kerak. Qizg'anchiq bo'lishimiz kerak, qo'pol qilib aytganda. Mollarni Alloh roziligi uchun ishonch bilan sarflaydiganlar xuddi tepalikdagi boqqa o'xsharlar. Unga qattiq yomg'ir yog'sa, ikki barobar meva beradi. Agar qattiq yomg'ir yog'masa, maydalab yoqqani ham bo'laveradi. Alloh
qilayotganlaringizni ko'rib turuvchi zotdir. Subhanalloh, Baqara surasi 265-oyat. Ko'p yaxshilik qilmasangiz ham qarang, Allohga maydalab ozgina berganingiz ham bo'laveradi. Lekin siz bunaqa ishda kattasini bering, eng yaxshisini bering, ko'prog'ini bering. Robbim taolo bizni qancha ne'matlar bilan ko'mib qo'ygan, son-sanoqsiz ne'matlar. Ularni shukronasini umrimizni oxiriga qadar ham ado eta olmaymiz, lekin niyatimiz bor. Alloh taolo niyatimizga qaraydi. Jannatdagi qasrlarga yana bir bor hammangiz taklif qilamiz. Boshqa-boshqa Yurak Amri Xayriya fondining loyihalariga, ham oziq-ovqat loyihalariga, viloyatdagi saxovat loyihalarimizga, 60 ta kabutar loyihamizga, hamma-hammasiga ehson qilishingiz mumkin. Telefondagi Click, Paynet, Payme, Zumrat, Apelsin ilovalari orqali ehson qilishingiz mumkin. Ehsonni har kuni qiling, yaxshi niyat bilan qiling, toki har bitta kunimiz oxirgisi bo'lishi mumkin. Salomat bo'linglar azizlar. Yaxshilikni ko'rishguncha. Hammangizni yaxshi ko'ramiz, duo qiling. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin.